Jinoyat uchun jazo muqarrar. Afsuski, ayrim kimsalar mana shu haqiqatni anglab yetmaydi. Ular o'z manfaatlari yo'lida har qanday tubanlikka tayyor. Voqea tafsilotlarini eshitib esa o'yga tolishingiz tabiiy. Chunki qotillik jinoyatiga qo'l urgan shaxslar ota va o'g'ildir. Jinoyatga sabab bo'lgan omil esa Jizzax shahridagi avtoturargoh. Ilyos Mamatqulov va uning o'g'li G'iyosjon Oblaqulovning jinoyati haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Ota bola zo'ravonlarni ko'pchilik, ayniqsa kirakashlar yaxshi tanishadi. Toshkent Samarqand yo'nalishida qatnaydigan avtomobillar turargohi Ko'kbozor hududidan boshqa joyga ko'chirildi-yu, ota bolaning tinchi yo'qoldi. Mumay daromad olib gerdayib yurgan zo'ravonlarga yangi avtoturargohda o'rin yo'q edi. Jizzax shahridagi Obod mahallasi hududida joylashgan sug'diyona bino va inshootlardan foydalanish direksiyasi bilan fuqaro Zafar Tursunov o'rtasida shartnomaga ko'ra avtoturargohni boshqarish huquqi Zafar Tursunovda edi. Aynan mana shu narsa endigina 21 yoshga kirgan G'iyosjon Oblaqulovni odam o'ldirishdek qabih jinoyat qilishga undadi. Aynan otasi Ilyos Mamatqulov bilan til biriktirib, uning ko'rsatmasiga asosan jinoyat sodir etgan bu shaxslar muntazam ravishda tovlamachilik bilan ham shug'ullanib kelgan. Ularning o'ljalari har doim haydovchilar bo'lishgan. Pul bermasa mashinasiga shikast yetkazish bilan qo'rqitib, 2017 yil avgust oyidan 2018 yil mart oyiga qadar bir qancha fuqarolardan turli miqdorda jami 94 million 845 ming so'm miqdordagi pullarni tovlamachilik yo'li bilan olishgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax viloyat sudining navbatdagi sud majlisida ota bola jinoyatchilarning jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Jinoyat kodining 9-chi moddasiga asosan tayinlangan jazolar qisman qo'shilib, uzun kesil o'tashlik uchun 22 yil uzoq muddatli ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Mamatqulov Ilyos Oblaqulovga Jinoyat kodining 9-chi moddasiga asosan tayinlangan jazolar qisman qo'shilib, uzun kesil o'tashlik uchun 20 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni qattiq tartib qonunida o'tash belgilansin. Yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilikning asosiy omili sifatida ularning tarbiyasiga e'tiborsizlik va loqaydlik, oiladagi ma'naviy muhitning nosog'lomligini ko'rsatish mumkin. O'z farzandini yaxshilik, insofga chaqirish o'rniga jinoyatga boshlasa, qabihlik qilishga undasa, buni hech bir so'z bilan ifodalashning o'zi bo'lmasa kerak. O'g'lim endi qilgan aybi uchun to'ppa-to'g'ri sirokda oldi. Mana aybim shu tarbiya bera olmaganim vaqtida. Afsuslanyapman o'zim. Afsusdaman, shayton yo'liga kirib qo'ydim, noto'g'ri ish qildim. Kechirim so'rayman.